Bu yıl qurolli kuchlarimiz tashkil etilganiga 31 yil to'ldi. O'tgan vaqt mobaynida milliy armiyamizning shon-shuhrati, salohiyati yuksalgani sir emas. Har qanday vaziyatda ham aniq va tezkor harakatlanadigan yuksak professional jangovar mahoratga ega tizim shakllandi. Ana shu armiyamizning zaxiralari shubhasiz askarlardir. Sana munosabati bilan o'z yigitlik burchini ado etayotgan yurt posbonlarining onalarini sharaflashga qaratilgan tadbir Andijonda ham yuqori kayfiyatda o'tdi. Tutta farzandım var. İkinci farzandım Toshkentda hizmet qilyapti. Müddatli harbiy xizmatida. İki marta borib ko'rib keldim o'g'limni. Sharoitlari zo'r, xizmatlari a'lo darajada. Poytaxtimizdan Andijonga va Andijondan Toshkentga borib xizmat o'tayotgan askarlar onalari bilan video muloqot orqali didorlashdilar. Biz bilan faxrlanishlarini juda ham istagandik va bu maqsadimizga yetdik. Biz xizmatga kelib ukam bilan bir safda xizmat qilayotganimdan faxrlanaman. Shu ota-onamga kattakon rahmat aytaman. Bu formani kiyishni bolaligimdan orzu qilganman. Chaqiruv qog'ozi keldi senga o'g'lim deyishganda men juda ham xursand bo'ldim va shu harbiy qismga kelib xizmatni boshladim. Bu yerda ko'p do'stlar, tanishlar orttirdim. Sharoitlar va bizga berilayotgan imkoniyatlar juda kuchli. Chunki bu yerdan ketib Lugot olsak, masalan, o'qishga tavsiyanoma olamiz. Tavsiyanoma olganimizda o'qishga kirish imkoniyatimiz juda ham ko'p bo'ladi. Tadbir so'ngida faol askarlar va ularning ota-onalariga tashakkurnomalar topshirildi.